Shu uymi? Ana shu uy. San mendan keyin. Nima qildim? A buni boshqa kiymaydimi? Uni boshqa kiymaydimi? Ikkita qo'lga uydaman mana. Ketdik. Labay, kim kerak? Qayerda qolasizlarmi? Soch pati bormi? Man elektrikman. Man gazchiman. O'zi shu ayol kishini boshiga erib bermasa. Manga qara. Apam sevdim. Biz gaplashib yuribmiz. Evet, bizning o'sha farzandimiz bor bu bilan. Ye, man ana man kirlarsiz man yuvaman. Yuvaman. Man yuvaman. O qo'ying, bu закон yuvadi, bemalol yuvaver. Siz bera kiringda, Moskvada kino ko'rsataman. Yuring. Ipla. Chumo bildimku. Man o'zgacha xususiyat egasiman. 2,5 metrdan Cristiano Ronaldo bo'lib berdim. Buni talab ishlama. Ana shu etajni o'zim tashlayman. Qarang. Voy, nechinchi etajda bu? 5-etaj. Voy, bila. Nimadir qilib bu qizni bo'ylab olishimiz kerak. Dondon kuynamiz. Kim yutsa o'shaniki bilan. Yutganni kim qiz? Aniq. Ma. Don don ziki. Eshik o'sha yoqqa sog' bo'ladi. Harom, o'zicha mandan qutulmoqchiman. Alo, Rahim uchastkovoymi? Ha, 52-xonadonga bitta o'g'ri kirgan. Olib ketinglar haromini.